Qalbimizga yoqadigan ajoyib qo'shiqdan birgalikda bahramand bo'ldik va kayfiyatlarimizni yana ham yuqori pog'onaga ushbu qo'shiq ko'tara oldi desak bo'ladi. Juda ham to'g'ri aytasiz. Xo'sh, dasturimizni davom etamiz. Demak, bizda ayni fursatlarda suhbatdosh sahifasi erta tongdan studiyamizga mehmon taklif qilganmiz. Mehmonimiz esa Jizzax viloyat davlat arxivi direktori Ziyodulla aka Isroilov bugun studiyamizning aziz mehmoni. Mana o'zlari tashrif buyurdilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Xayrli tong deymiz. Doimgidek mehmonlarimizning qo'llaridagi qandaydir ma'lumotlarni ko'rsak, albatta qiziqib olamiz, marhamat. Qo'llarda olib qo'yamiz. Olib qo'yamiz. Juda ham yaxshi. Xo'sh, Ziyodulla aka, xush kelibsiz yana bir bor. Xayrli bo'lsin. Mana hamma qatori davlat arxivida, viloyat davlat arxivida ham ish faoliyat yangi haftada boshlandi. To'g'rimi? Albatta. Endi har haftada har kuni o'ziga yarasha rejalar bo'ladi, rejalar tuziladi. Bu yo'lda biz sizga omad tilab qolamiz. O'zi tarix, o'tmish har bir inson uchun juda ham qiziq va arxiv ma'lumotlari ham ko'pchilik yurtdoshlarimizni albatta qiziqtiradi. Men bu yerda juda ham bir muhim ma'lumotni ko'ryapman, Sherol aka. Xo'sh, bu ma'lumotimiz esa aynan mana shu o'zingiz ma'lumot haqida. Bu qo'limdagi hujjat, o'sha Jizzax viloyatining tashkil qilinganligi to'g'risidagi hujjat. O'zbekiston Sovet Sotsialistik Respublikasi Oliy Sovet Prezidentumining 1973 yil 29-dekabrdagi Jizzax viloyatini tashkil qilish to'g'risidagi farmoni. Jizzax viloyati ushbu farmon bilan Jizzax viloyati tashkil qilingan. Jizzax viloyati tashkil qilinganligi munosabati bilan Jizzax tumani, Jizzax shahri, Do'stlik, Zomin, Mirzacho'l, Oktyabrskiy, Paxtakor, Forish rayonlari birgalikda tashkil qilingan. Ushbu hujjatning asl nusxasi O'zbekiston Milliy arxivida saqlanib kelinmoqda. Bu bizda saqlanayotgan ushbu hujjat nusxasi, asl nusxa O'zbekiston Milliy arxivining saqlovida. Nechinchi asr, nechinchi yillarga oid eng qadimiy hujjatlar saqlanadi bugungi kunda? Bugungi kunda Jizzax viloyati davlat arxivi saqlovidagi hujjatlar 1875 yilga taalluqli bo'lgan hujjatlar ham mavjud. Oho. Asl nusxasi. Asl nusxasi hujjatlar. Men bu yerda mana bu suratni ko'rdim va e'tiborimni juda ham tortdi. Ushbu surat Jizzax shahar hamda G'allarol tuman o'rtasida joylashgan, tarixdan hammamizga ma'lum Amir Temur darvozasi nomi bilan mashhur bo'lgan o'sha qoya toshlar. Ushbu surat hujjatlari 1890 yillarga taalluqli hujjatlar hisoblanadi. Mana operatorlarimizdan iltimos qilamiz, yaqinroq mana suratga olishadi. Ushbu demak 1890 yilga tegishli surat hujjatlari. Mana bu surat ham nafosatdan juda qiziq, nima deydi, juda eskiligidan ham ranglardan ham ko'rsa bo'ladi. Aynan 1933 yilda o'sha birinchi Jizzaxga temir yo'l vagonning ochilish marosimi. Ochilish marosimi bo'lgan, mana agar suratda ko'rinayotgan bo'lsa 1933 yil. Xo'sh, bilasizmi, mana shunday hujjatlarimiz bugungi kunda aynan mana shu Jizzax arxivida juda ham ko'plab. Juda ham ko'p. Xo'p, mana saqlash jarayonlari qanday ketyapti ularni saqlash? Qadimiy 1875 yildan beri aynan mana shu Jizzax arxivida hujjatlar saqlab kelinadi. To'g'rimi? Ularni saqlash, xodimlar haqida gaplashib o'tsak va yangi rejalar haqida ham suhbatlashsak ozgina. O'zi Jizzax viloyatida arxiv sohasi 1974 yil 11 fevralda Jizzax viloyat arxiv bo'limi tashkil topgan. Arxiv bo'limi tashkil topgan ilk faoliyatida 3 ta shtat birligi mavjud bo'lgan. Arxiv bo'lim boshlig'i, arxiv mutaxassisi hamda kotiba lavozimlari bilan ish faoliyatini boshlagan. Bugungi kunda arxivda juda ko'p yangiliklar amalga oshirilmoqda. Xususan 2019 yil 20-sentyabrda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 58-34 sonli farmoni, 44-63 sonli qarorlari bilan arxiv tizimiga juda katta yangiliklar va o'zgartirishlar kiritildi. Bugungi kunda Jizzax viloyat davlat arxivida 23 nafar arxivchi xodimlar faoliyat olib bormoqda. Jizzax viloyat davlat arxivida 150 mingdan ziyod arxiv hujjatlari saqlanmoqda. Bugungi kunda asosiy amalga oshirilayotgan ishlarimizdan arxiv hujjatlarini elektron nusxasini yaratish.
Bizga O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmonida keltirilgan arxiv hujjatlarini 2025 yil yakuniga qadar arxiv barcha arxiv hujjatlarining elektron nusxasini yaratish bo'yicha topshiriqlar berilgan. Necha foizlar bo'ldi hozir mana shu elektron hujjatlarni yaratish bo'yicha? Bugungi kunda shu bugungacha arxivda saqlanayotgan hujjatlarning 30% elektron nusxasi yaratildi. Juda ham yaxshi. Hozir meni qo'limda, hurmatli teletomoshabinlar, 1928-yilga oid bo'lgan surat turibdi. Futbol komandasi deb yozilgan. Ushbu surat asl nusxasi bizda saqlanmoqda. 1928-yilda Jizzax, hozirgi Jizzax viloyatining futbol komandasi. Demak, birinchi futbol komandasi. Birinchi futbol komandasi. Nomi ham bormi? Nomi bizda manbalarda keltirilgan. Manbalarda keltirilmagan. Mana bu qo'limda ham mana Jizzax pedagogika bilim yurti. Ya'ni 1933-yil, 38-yildagi o'sha talabalarning suratlari ustozlari bilan birgalikda tushgan o'sha 33-yil, 38-yilda Jizzax pedagogika bilim yurti. Yurdalikka sal boshqacha yozilgan ekan. Jizzax pet bilim harflarida ozgina. Bilim yurti. Bilim yurti. Va bu yerda bozor rastalarini ham ko'rish mumkin. Demak, 1954-yilda suratga olingan ekan ushbu. Bilasizmi, bu suratlarni ko'rib juda ham hayratlanyapman. Va mana bu yerda yana bir manzara meni e'tiborimni tortdi. Bu Jizzaxning qaysi manzili? Bu hozirgi Jizzax shahrining eski ko'rinishi. Eski ko'rinish. Jizzax shahrining eski ko'rinishi. Qarading? Oho. Qaysi mahalla yoki qishloq? Aynan qaysi mahalla? O'sha vaqtida bu mahallaning nomi Mulkanlik mahallasi bo'lgan. Mulkanlik mahallasi bo'lsa, hozirgi Jizzax shahri hududiga to'g'ri keladi. Jizzax shahri hududiga to'g'ri keladi. Aynan mana shu Orom deb yuritiladigan joylarimiz. O'sha atrof, o'sha markaziy dehqon bozori. Markaziy dehqon bozori. Markaziy dehqon bozori atrof. Mana suratni ko'rayotgan bo'lsalar, juda ham ajoyib. Bunday hujjatlar juda ham ko'p, to'g'ri. Juda ham ko'p o'sha hujjatlar. Asosan ularni saqlash ishlari qanday bo'lyapti? Haroratga ham qaraladi, xona haroratga qaraladi. Doimiy suratlarni, hujjatlarni olib nazorat qilib turish. Albatta. Nechtalar xodim ishlaydi bugungi kunda? Bugungi kunda Jizzax viloyat davlat arxivida 23 nafar xodim faoliyat olib bormoqda. Aha. Xo'sh, ularni arxivlarni yangilash yoki bo'lmasa arxivlarda o'sha Jizzaximizga oid bo'lgan hujjatlarni yana keltirishda fuqarolarning o'zlari qanday ishlar amalga oshirilyapti? Fuqarolar o'zlari ham bir yordamlashyaptimi? Albatta, shu bugunga qadar 2020-yilgacha bo'lgan davrda arxiv hujjatlarini yoritish masalasi unchalik yo'lga qo'yilmagan. 2020-yildan boshlab bizda arxiv hujjatlarini ommaga yoritish, tadqiqotchilarni jalb qilish ishlari olib borilmoqda. Biz tadqiqotchilarga barcha sharoitlarni muhayyo qilib berganmiz. Institut talabalari tashrif buyuradi, tadqiqot ishlarini olib borish maqsadida. Tadqiqot ishlarini olib borish maqsadida tashrif buyurgan tadqiqotchilarga arxiv materiallari arxiv xodimlari bilan birgalikda biriktirilib, o'sha arxiv hujjatlaridan bemalol foydalanib kelinmoqda. Bu yerda yana bir surat meni e'tiborimni tortdi. 1916-yilga tegishli bo'lgan surat va bu yerda faqat Jizzaxlik otaxonimizni surati bor. Bular haqida ma'lumot bormi? Ismlari ham yozilgan ekan orqa tomonda. Bizga tarixdan ma'lumki, Jizzaxda 1916-yil Jizzax qo'zg'oloni bo'lib o'tgan. Ushbu shaxs Jizzax qo'zg'olonining faollaridan biri hisoblanadi. Damin Daminov ismi bu otaxonimizda. Ushbu suratni asl nusxasi bizda saqlanmoqda. Asl nusxasi emasmi? Asl nusxasi. Juda ham yaxshi. Demak, aytingchi, hozir mana arxivda, mana tumanlarda ham umumiy jami Jizzax viloyatida nechta arxiv bo'limlari bor? Bugungi kunda Jizzax viloyatida 16 ta arxiv muassasasi faoliyat olib bormoqda. Tumanlarda, umuman Jizzax viloyatida. Shunday. Ularda ham o'sha saqlash ishlarida doimiy nazoratlar amalga oshirilganmi? Albatta, bizda sohaviy sohani qonun qoidalariga amal qilgan holda arxiv xonalari barcha talablarga javob beradi. Bundan tashqari biz G'allarol tumanimizga, G'allarol tuman davlat arxiviga 2 qavatli barcha sharoitlar jihozlari bilan birgalikda zamonaviy arxiv binosi qurilish ishlari ketmoqda hozirgi kunda. Ziyodulla aka, sizga yana bir savol bermoqchimiz. Sherali aka, mana yuqorida siz ham aytib o'tdingiz. Jizzax viloyatiga oid bo'lgan eng noyob arxiv hujjati qaysi? Bugungi kunda Jizzax viloyat davlat arxivida saqlanayotgan eng noyob hujjatlardan
Jizzax viloyatini 1875 yilga oid xaritasini asl nusxasi bizda mavjud mana ko'rsatib. Asl nusxasimi? Asl nusxasi. Hayır. Lekin hozirga qaraganda o'sha xaritada o'sha 1875 yilda tubdan farq qilsa kerak. Tubdan farq qiladi. Masalan qanday hududi katta bo'lganmi, kengaytirilganmi, keyinchalik nima bo'lgan? Ushbu xaritaga agar xarita bilan hozirgi xaritani solishtirsak, bu tubdan farq qiladi. Solishtirish ham bu solishtirib ham bo'lmaydi. Shunday. Demak, shu darajada o'zgarish va kengayishlar ham bo'lgan. Endi bu hozir o'sha haqiqiy asl nusxasimi bu? Haqiqiy asl nusxasi. Hozir mana elektron yuqorida aytib o'tdilar, Ziyodlar aka, elektron nusxalarni yaratish bo'yicha mana 2025 yilgacha dedingizmi? Oxirgi muddat mana 2025 yilgacha to'liq elektron nusxalarga o'tkaziladi va shu bilan birgalikda aynan mana shu o'sha 1875 yildagi Jizzax xaritasi demak elektron nusxaga o'tkazib bo'lingan. Xuddi shunday. Ha, juda ham yaxshi. Yana bundan tashqari yana qanday qadimiy hujjatlar bor? Bizga ma'lumki, Jizzax viloyati tashkil qilingandan keyin Jizzax viloyati hududida cho'l zonalarini o'zlashtirish ishlari amalga oshirilgan. O'sha Jizzax viloyati hududida joylashgan cho'l zonalarini o'zlashtirish ishlariga taalluqli fotohujjatlar ham saqlanmoqda, asl nusxalari. Qoyil qolish kerak. Ajoyib ma'lumotlar. Endi bilasizmi, bu yurtdoshlarimiz uchun yuqorida mana nafas olsam aytib o'tdilar, yurtdoshlarimiz uchun juda qiziq va aynan mana shu siz olib kelgan hozirgi bu yerda hujjatlar, mana qadimiy suratlar o'sha bundan deyarli 100 yil oldingi, deyarli 100 yil bir asr oldingi mana suratlar barcha-barchasi mana qo'limizda turdi va mana shularning asl nusxalari bugungi kunda mana shu Jizzax arxivida mustahkam saqlanib kelinyapti va sifatli qarab kelinyapti xodimlar tomonidan. Juda ham yaxshi. Ziyodlar aka, albatta mazmunli suhbat uchun sizga alohida tashakkurlarimizni bildirib qolamiz. Menimcha, hozir bu yerdagi arxiv suratlari va ma'lumotlar tomoshabinlarimiz uchun juda ham bir kerakli, qimmatli ma'lumotlar bo'ldi degan umiddamiz. Va albatta, bu ishda sizlarga doimo omad tilab qolamiz. Studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun sizga katta rahmat deymiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Hamisha salomat bo'ling.